Nima qilyapsan-u? O'zingiz noto'g'ri chiqdingiz-ku. Meni o'tkazib yuborishingiz kerak edi. Nima? Ko'ch mashinadan. Slipoy bo'lsang, ochki taqib olgin, tushundingmi? Bu yerda menga yo'l berasan. Yo tushunmayapsanmi? Yo ot yo'q bergan prava. Yetib bormayaptimi? Senga boshqacha gapiring, Ham bizda Matizing bilan yuborib harakatlaying, tushundingmi? Hech kim emassan. Nima bo'ldi? Menga tushunolmayapsanmi? Tushunmayapsanmi? Yo tushuntirib qo'yaymi boshqacha yo'l bilan? Rojjeni bo'ldi. to'g'rila, nima olyapsan? Bo'ldi, o'zingiz bosing. Keyin gaplashamasanmi? Nima praf bo'lsang ham indamading? Ayb unda-yu. Qo'yavering, aka. Hep haqqingni birovga beradigan bola emasding-ku. Bo'pti, bo'shashma. Chiqarsan. Rahmat. Labbay ona. Kelib qoldingmi o'g'lim? Yo'lda biroz ushlanib qoldim. Obbo, yana kimdir bilan talashib tortishdingmi? Tortishmadim, indamay turdim. O'zingiz aytdingiz-ku kecha. Ha, to'g'ri-da. Ro'zador odam talashib tortishmaydi. Shu. Ichimda ro'zaman deb turdim. Ancha foyda berdi. O'zi har doim shunaqa qilib yursam bo'lar ekan. Ha, tezroq kela qo'y. Iftorlik ham bo'ladi. Bo'ldi. Xo'p onam, xo'p.